Assalomu alaykum azizlar, efirda gap chiqdi talk show'si. Assalomu alaykum. Bugun biz ijtimoiy masalalardan biriga to'xtalmoqchimiz. Xalqimiz orasida bolaning begonasi bo'lmaydi degan gap yuradi. Chindan ertangi kelajagimiz bo'lgan bolalar taqdiri uchun hech kim befarq emas. Yoshi ulug'larimiz ko'chada ketayotib, betarbiyalik yoki bo'lmasam nojo'ya qadam tashlayotgan bolalarga duch keladigan bo'lishsa, isming nima, qayerdansan, ota-onangning ismi kim deya savollarga tutib to'g'ri yo'lga boshlashadi. Bejiz xalqimizda bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan naql bor. Boburxo'ja, bilasizmi, hozir hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lgan bir davrda yashayotgan bo'lsak-da, lekin oramizdan shunday jonkuyar, fidoi insonlarning borligi albatta bizni mamnun etadi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. So'nggi paytlarda yurtimizda mehribonlik uylarining yopilayotgani haqidagi xabarlar ko'pchilikning qulog'iga chalingani aniq. Xo'sh, mehribonlik uyidagi tarbiyalanuvchilar qayerga tarqatilyapti degan savol menimcha barchaga qiziq bo'lsa kerak. Albatta, mehribonlik uylarda sharoitlar qanchalik zo'r bo'lmasin, baribir bolalar uchun ota-ona, oilaviy muhit kerak. Bu eng muhimi hisoblanadi. Shu bois biz bugungi mavzuyimizni aynan oilaviy bolalar uylari jarayon va natijalar deb nomladik va aynan shu sohaga, aynan shu mavzuga aloqador bo'lgan mehmonlarni bugun studiyamizga taklif etganmiz. Barchangizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsiz. Keling, Bobur Hoca dastlabki so'z navbatini aynan oilaviy bolalar uyi ochgan qahramonimizdan boshlasak, O'zbek deputati Anvar aka, assalomu alaykum, mikrofonni olib olasiz. Anvar aka, studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat taklifingiz uchun chaqirganingizga. Keling, dastavval boshdan boshlaymiz. O'zingizda farzandlar nechta? O'zimda 4 ta farzand bor. Hozirgi oilaviy bolalar uyiga yana 5 ta o'g'ilni oldik, 21-chi mehribonlik uyidan. Bu choy bo'ldi bunga. Choydan oshdi. 4 ta farzandingiz o'g'il qiz? 4 ta qizimiz bor. 4 ta qizdan keyin 5 ta o'g'il oldingiz. Qoyil. Juda ham kuchli jasoratni hammamizga o'rnak bo'ladigan shaxs sifatida bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga bemalol ko'rsatishimiz mumkin. Jajji farzand dunyoga kelsa, undan oldingi akasi bo'ladimi, opasi bo'ladimi, baribir bolalarcha rashk qiladi. Farzandlar o'rtasida unday voqealar bo'ldi, qizlarimizgina qizg'anish bo'ldi. Ular bilan birga bo'lardim, ular bilan vaqtimizni o'tkazardik. Bu mehribonlik uyidan bolalar kelgandan keyin albatta ularga ham e'tibor berasiz, ularni ham o'sha o'yingohlarga olib borib, uni ham e'tibor berganingizdan keyin kichkinamizni 5 yoshli bog'chaga borgan qizimiz u rashk qildi, keyin o'rtanchasi ularga ko'p vaqtingiz ajratyapsiz, biz bu yerda chetda qolib ketyapmiz degan nimalar ham bo'ldi. Bolalarcha rashk. Hozirgi kunda bitta maktabga chiqishadi. Mana hozir hammasi bir-birini kutib, men akamni kutib, yoki ukamni kutib, hammasi sen chiqib turaver uyimiz oldida maktab. 5 minut yetib oladi. Sen borib turavergin. Mana sening bilan, opang bilan deb chiqarsam, yo'q, ukalari bilan birga borib, birga kelishyapti mana. 5-6 kundan beri endi bularni ko'rib biz xursand bo'lamiz. Boshida qizg'anishdi, lekin hozir bir-birligisiz turishamiz. Bir savol bilan sizga murojaat qilmoqchiman. Aytishadi xalqimizda shunday gap bor, qiz bola ko'proq otasiga mehribon bo'ladi deyishadi. Sizda esa 5 ta o'g'loningiz bor. Umrlari uzoq bo'lsin. Kech ishdan kelgan paytingizda sizni eng ko'p sog'inib kutadigan qizlarmi, o'g'illarmi? Endi eshini ochib kirganimda qizlar ham, o'g'illar ham hammasi birgalikda qizlarim adam keldilar deb yugurib kelsa, o'g'illari papa keldilar deb. Ruslaydi. Har xil millat vakillari, tushmasam. Shunaqa Ozarbayjon ham bor, nemis bor, rus bor, bitta o'zbek ham bor. Ular rus tilida gapirishadimi yoki o'zbekchani ham o'rgatyapsizlar? Endi o'zbekni o'rganishyapti. Mana mahallamiz o'zbek. Bitta qo'ni-qo'nishlar bilan mana hayitlar bo'ldi, oshlar tarqatildi. U yerda o'zbekni ham biz o'zbekchilikni, urf-odatlarini, madaniyatlarini obdon ularni o'rgatib, keyin mana deb o'sha nimasi bilan amaliyoti bilan ko'rsatib, qo'shnilarni uyiga birinchi qanaqa berish kerak, mana xudoyli qilinganda qanaqa chaqirish kerak, mana oshlarga chiqishdi. Kattasi janazaga ham deb birga chiqib ularni ham urf-odatlarimizni ular juda qiziqishyapti. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Endi bular baribir katta bo'lgandan keyin 18 yoshga to'lgandan keyin ham ertaga bular qatnashish kerak, yaxshi kunida ham, qo'shnining yomon kunida ham qatnashish kerak. Bularni
Mana hozir o'rgatib boramiz. Bu bolalarga juda yoqyapti. Juda xursand bo'ldim. To'g'risini aytaman, sizni gaplaringizni eshitib, to'g'risi juda ham kuchli hayajon bilan tinglayapman. Qo'lingizni bitta olib qo'yish niyat qildim. Sizni yo'lingizni bizga yaratgan. Mana oilaviy mehribonlik ochgan. Albatta ularga ham so'z navbatini beramiz. Faqat esa oldinda kichkina reklamni pauza. Talk show'si davom etadi va bizning bugungi mavzuyimiz oilaviy bolalar uylari jarayon va natijalar haqida. Bizning yana bir zamonamizning qahramoni bugun studiyamizda mehmonlar Nargiza opa. Assalomu alaykum. Mikrofonni olib olasiz. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham zamonamizning qahramonisiz. Qahramon ona desak ham bo'ladi. Qahramon ona. Anvar aka 5 o'g'ilni asrab olgan bo'lsalar, Nargiza opa 5 nafar qizni asrab olganlar, o'z tarbiyalariga olganlar. Xush kelibsiz, marhamat. Assalomu alaykum hamma-hamaga. Ha, biz oilaviy bolalar uyi tashkil qildik. Hurmatli yurtboshimiz qarorlari, ya'ni 158-chi qaror bilan qabul qildik. Qaror bilan oilaviy bolalar uyini tashkil qildik. Mana 5 nafar qizni asrab olgansiz. Eng kattasi necha yosh, eng kichigi necha yosh? Manda hammasi 17 yosh. To'rttasi 17 yosh, bittasi 10 yosh. Hozir ishtirokimizdan bir kichik video lavhani efirga uzatishlarini so'raymiz. Aynan Nargiza opaning o'sha oilaviy holatlari aks etgan bizda video lavhalar bor. Shuni tomosha qilish asnosida bemalol suhbatlashsak bo'ladi. O'zi farzandingiz nechta bo'lgan? O'zi ikkita qizim bor. Ikkita qizim bor. Ular necha yoshda? 18 yosh. Bu o'zingizning. 18 yosh, 12-si 13 yosh. Mana oilalari bilan birgalar Nargiza opa. Bu bizning uyimiz. Nargiza opa so'ramoqchi edim, bu qarorga qachon keldingiz? Qanday bu fikr, bu istak sizda paydo bo'ldi? Bizda bu men oldindan niyat qilib yurardim o'sha mehribonlik uyida ishlash. Masalan o'sha ularni mehrim boshqacha deb o'sha yosh bolalarga o'zi mehrim boshqacha. O'zi umuman bolalarni juda hamma ham bolalarni yaxshi ko'radi. Lekin men juddalarda yaxshi ko'raman. O'sha bolalar uchun yashaysiz-da. Men o'sha olib kelgan bo'lsam 5 tani o'ylaysiz. Har taraflama o'ylaysiz-da, chunki menda o'zimda 2 ta qiz bor. Adasi bor. Bu birdan masalan ularni olib keldingizmi? Ularni o'ylashingiz kerak, chunki rashk haqida hozir nima qildi. Lekin menda teskarisi. Naborot masalan 17 yosh bo'lgandan keyin yaxshi gap bo'ladi, yomon gap bo'ladi. Yomon gap gapirsam masalan, u qizlarim u taraf bo'ladi-da, o'zim bitta o'zim bo'lib qolaman-da. Ularning yonini olishadi. Ularning yonini olishadi. Ha, o'shaning uchun har taraflama o'ylab men o'sha Milliy gvardiya xodimi ish so'rab borganman. Mehribonlik uyiga 22-chi sonli mehribonlik uyiga ish so'rab borganman. Chunki bolalar bilan yaqin bo'lishni xohlaganman. Mayli, o'sha Inomjon Milliy gvardiya xodimi Inomjon kutib olganlar. Bizga mana shunaqa hozir bolalar oilalarga tarqatilyapti desa, yo'q, meni supurishga bo'lsa ham oling, o'sha bolalar bilan bo'ling deganman-da. Bo'lmasa o'zim o'qituvchiman, o'qituvchiman. Keling, unda opa bo'lmasa deb o'sha 158-chi qaror bilan tanishtirdilar, maslahatlashing dedilar. Keyin yo'q, biz yana ertasi kuni oilamiz bilan bordik o'sha 22-chi bor. Keling, endi qizingizdan so'rasak, Azizaxon, adashmasam. Aziza, mana hozir video lavhalarga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsam, bu yerdagi sizni opa singillaringiz hammasi? Hammasi o'zimning singillarim. Hammasi singillar, lekin qarangki, juda ham o'xshar ekansizlar. Hamma shunaqa dedi, ko'chada yurganimizda ham, hattoki Yulduz singlimni egzakmisizlar ham deb aytishgan. Hozir stolda billa taomlanib o'tirgan jarayondagi qiz Yulduz. Haqiqatan men ikkinchi qizlari o'sha qiz bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Bir kun maktabga ustozlari chaqirganda, yaxshi gap aytish uchun yomon gap eshitmaganmiz. Maktabdan oyim bilan birga borganmi, ustozi menga qarab, voy, tin damoni ushlar deganlar. Mana shunda bildim, Yulduzga meni o'xshatyaptilar. Aziza, qancha bo'ldi? Qanchadan bo'lsa yaxshimi? 6 oy. Ko'p qizlar bo'lsa juda ham zo'r. To'g'risini ba'zi tortishib qolasizlarmi? Qizlar urushqoqroq bo'lishadi-ku biroz. Shu vaqtgacha ishoning umuman urushganimiz ham kelisha olmaganimiz. Biroq aralashish ham bo'lmagan. Yo'q, umuman unaqa bo'lmagan. Keling, mana o'zingizning shaxsiy siringizni qahramon onajoningizga aytasizmi yoki bo'lmasam singillaringizga ham? Shaxsiy sirim yo'q hali. Ko'proq kim bilan dardlashasiz, maslahatlashasiz? Oyim bilan ham, ko'proq Yulduz bilan ham. O'zimni singlimdan ham o'sha Yulduz singlim
yaqin bo'lib qolgan. Oqibatingiz bo'lib tegmasin, rostdan ham xavas qildik. To'g'ri. Sizdagi jasoratli insonlar ko'paysin. Endi hozir Boburxo'ja bizni ekran qarshisida tomosha qilayotganlar orasida ham bu qahramonlarimizga xavas qilib, men ham oilaviy bolalar uyini ochaman, men ham farzand asrab olaman, bir emas bir nechtasini o'z qanotim ostiga olaman degan ota-onalar bo'lsa ajab emas. Biz esa bugun ularga yo'l yo'rig'ini batafsil ko'rsatishimiz kerak. Albatta, aziz yurtdoshlar, agarda sizda ham xuddi shunday ezgu niyatlar qalbingizda bor bo'lsa, aynan savollar javobini bugungi ko'rsatuvimiz orqali Telegram botimiz ishlab turibdi. Biz jonli efirdamiz. SMS'laringizni yo'llasangiz, mutaxassislarimizga o'qib eshittiramiz va sizning savolingiz javobsiz qolmaydi. Shu o'rinda men so'z navbatini Jamoat xavfsizligi universitetidan kelgan mutaxassislarimizga bermoqchiman. Shahnoza opa, umuman oilaviy bolalar uyini ochish tartibi qanday? Adashmasam, aynan shu kim faqatgina buning uchun stakning o'zi kamlik qiladi. Buning uchun shu ota-onalar ma'lum bir jarayonlardan o'tishlari kerak. Xususan o'qishlar ham kerak ekan deb eshitdik. Shu haqda to'xtalib o'ting. To'g'ri, Kamoloxon. Bu jarayonni amalga oshirishda mana hozir oilaviy bolalar uyini ochgan insonlar o'zlarini qaysidir bir tartiblar bo'yicha ichdi. Ma'lumki, oilaviy bolalar uyini ochish sal avvalroq, ya'ni 2019 yil Vazirlar Mahkamasining 158 sonli qarori bilan ochildi va yaqinda juda ham quvonarli hol bo'ldiki, 2022 yil 4 avgust kuni ham 345 sonli oilaviy bolalar uyini ochilish to'g'risida qaror chiqdi. Endi o'z o'rnidan sizga savol tug'ilishi mumkin, nima farqi bor edi? Oldin ham bor ekan. Nimaga hozir endi bu narsa yana qaror qabul qilindi deb. Avvalgi qarorda bu holatda bolalarni oilaviy bolalar uyini ochganda bir insonni o'zi ham ochsa bo'lardi yoki ota yoki ona. Endi bizani hozirgi globallashib kelayotgan paytda oilaviy institutlarning qadrsizlanish holatlarini oldini olish yoki bo'lmasam bolani to'liq dunyoga to'liq ko'z bilan qarashdi. Ya'ni kimdan nusxa olaman? Ya'ni ota, onadan nusxa olaman degan holatda ota ona bo'lgan to'liq oilada ochilishi bu yerda shart qilib qo'yildi. Mana hozir Komola o'qish borasida aytib o'tdilar. Qancha muddat o'qish kerak bo'ladi buning uchun? Aynan mana oilaviy bolalar uyini ochaman degan insonlar albattaki hozirgi paytda tuman hokimiyatlarida bola huquqlarini himoya qilish shubalari bor. Aynan shu shubaga murojaat qiladilar va ularga hujjatlarni taqdim etadilar va hujjatlarni orasidagi bitta hujjatni ham bu o'qish, ya'ni ular o'zini tutingan ota-onalarga tayyorlash holati bo'yicha o'qiydilar. Bu o'qish muddati 2 hafta davom etadi. Bu yaqinda biz aynan o'quv kurslarini Jamoat xavfsizligi universiteti professor o'qituvchilari bilan birgalikda ishlab chiqdik. Bu o'quv kursini tayyorlagan paytimizda xalqaro tajribaga va oilada bo'ladigan har kungi jarayonlarga muvofiq holda tuzib chiqdik. Va bu holatda ota-ona bemalol o'zini shu o'quv kurslaridan o'tgandan keyin bemalol faoliyatini amalga oshiradigan holatni ham etishimiz mumkin. Va undan tashqari yana bitta narsaga biz urg'u berdikki, bu holatga masalan ko'pchilik mana o'tirgan insonlar xohlayman dedi. Lekin bu ishni ichiga kirgandan keyin ancha mashaqqati ham bor. Chunki biz mas'uliyati ham bor. Juda ham mas'uliyati ko'p. Chunki biz o'zimizni bolachamizni voyaga yetkazgan paytimizda bir go'shtdan bir katta qilamiz. Lekin bu bola o'z-o'zidan kelib qolgan, masalan, katta bo'lib kelgan bolalar. Undan tashqari bu bolalarni o'zi ham turli xil qiyinchiliklar bilan ham kelgan bolalar bor. Kimlardir noqobil oilalardan, kimdir zo'ravonlik oqibatida kelishi mumkin. Kimlardir daydib yurgan holatda olib kelingan bolalar bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam ota-onasi halok bo'lgan yoki vafot etgan har xil taqdirlar bor-da bu yerda. Agarda biz bolalarni ularga duch kelgan insonga masalan xohish hamada ham bo'ladi. Lekin yashab ketish jarayonni boshdan kechirish juda ham qiyin bo'ladi. Vaholanki ob olib keyin menga bu bola to'g'ri kelmadi yoki chiqisha olmadik degan bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham yomon holatga boradi. Albatta, bolaning psixologiyasiga bu ta'sir qiladi. Juda ham ruhiy zarba bo'ladi. Chunki bir marta bu inson o'zi bolacha hayotdan qiynalib qoldi, lekin yana bir marta bu ruhiy zarbaga uchraydigan bo'lsa, bu albattaki yomon holat. O'shaning uchun aynan shu o'quv kurslarimizda biz ularni o'sha diagnostik testlar, suhbatlar va sizni oldinda nimalar kutib turganligini biz oldindan ogohlantiramiz. Vaholanki shu o'quv kurslarini o'tgan paytda ayrim ota-onalar haqiqatan o'ylab ko'rgan holda
Men hali fikrdan qaytishadi. Fikrdan qaytgan insonlar ham bir ikki marta bo'ldi, lekin juda ko'pchilikni tashkil qilgani yo'q. Lekin haqiqatan biz ularga rahmat aytdik, chunki mas'uliyatli ishni boshlagandan keyin oxirgacha davom ettirishimiz kerak. Chunki bolachamiz bizni kuchukcha yo mushukcha emas, u qaytarib beradigan. Bu bir inson, bir insonning kelajagi taqdiri turibdi bu yerda. Shuning uchun har bir o'sha bizni aynan qo'shadigan hissamizda o'sha malaka oshirish jarayonida ularni o'zini qanaqa tutish kerakligi ekanligini, bola bilan qanday qilish kerak ekanligini, yoki bo'lmasam qiyinchilik uchrab qolgan paytda kimga murojaat qilish kerak ekanligini, o'zini huquqlarini, majburiyatlarini amalga oshirish bilan aytib o'tdilar. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Sizni hamkasbingiz ham bizning studiyamizga taklif qilganmiz va bizning taklifimizni yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun rahmatlarni aytamiz. Bunday ota-onalar oilaviy bolalar uyini ochishlari uchun qanday sharoitda bo'lishlari kerak? Moddiy tomondan so'ramoqchisiz. Rahmat. Mana biz bugungi kunda mana shu qarordan so'ng 2 hafta davomida 72 soatdan iborat bo'lgan dasturdan foydalanib, ya'ni oilaviy bolalar uyini ochmoqchi bo'lgan ota-onalar, istagini bildirgan ota-onalar uchun, ya'ni 5ta moduldan iborat bo'lgan o'quv nimalarni tashkil etganmiz kursini. Bunda har bitta modulda masalan o'sha bolaga kerakli bo'lgan qanday sharoitlarni yaratish kerak. Misol uchun ota-ona ochish istagini bildirishi mumkin, lekin me'yoriy qanday huquqiy hujjatlar bor, qanday qilib olish kerak bolani, undan keyin esa ular bilan qanday psixologik, pedagogik munosabat o'rnatish kerak. Ligi haqida xabardor etamiz. Buni albatta Milliy gvardiya jamoat xavfsizligi universitet professori o'qituvchilar tomonidan o'sha darslar o'tkazilib borilmoqda. Endi bunda har bitta modulda mavzularni shunday fikrlashib, o'sha maslahatlashib qo'yilganki, bu o'sha oiladagi uchrashi mumkin bo'lgan har qanaqangi muammolar bo'lishi mumkin. Insonda masalan tarbiya bilan bog'liq muammolar yoki bo'lmasam o'sha farzandni tarbiyasiga olayotgandagi o'sha qandaydir me'yoriy hujjatlar bilan bog'liq muammolar bo'lishi mumkin. Biz uni albatta o'sha o'quv kurslari davomida ma'ruza, amaliy shakllarda, demak, ota-onalarga tushuntirib bormoqdamiz. Deylik, oilaviy bolalar uyini tashkil qilmoqchi bo'lgan ota-ona aytaylik, 3 xona uyda istiqomat qilishadi. Tohir akadan so'raylik. 3ta farzandlari bor. 3ta farzandlari bor. Ularga ham bu imkoniyat taqdim etiladimi? Marhamat, Tohir aka. Agar kim Tohir aka sizda javob bo'lsa. Assalomu alaykum barchaga, taklif uchun bor. Hozirgi yuqoridagi savolingizga keladigan bo'lsak, har bir ota-ona mana shu oilaviy bolalar uyini ochishdan oldin sharoitiga qarab turib bu narsani amalga oshirish kerak. Siz aytganingizdek 3 xona uy, lekin farzand asrab olish huquqiga egami? Hozirda mana shu mikrofonni sal yaqinroq qo'ying. 345-chi qarorda shunaqa narsa bir nima deydi, ochmoqchi bo'lgan ota-onalarga shunaqa bir imtiyoz qilib berildi. Agar uy sharoiti kvadraturasi deymiz, kvadraturasi to'g'ri kelmasa, o'ziga bir mos olmoqchi bo'lgan farzandlardan kelib chiqib, mos xonadonni oladi va davlat tomonidan ularga oy-moy imtiyozli to'lovlar amalga oshiriladi. Ijaraga oladi. Ijaraga olish jarayonida davlat tomonidan ularga imtiyozli to'lab berish jarayoni ham. Ijara pulini davlatimiz to'lab beradi. Davlatimiz to'lab berishadi. Bu narsa ham 345-chi qarorda bu narsa ta'kidlandi. Marhamat. Qo'shimcha qilib aytamiz, mana hozirgi paytda o'sha qanaqa sharoit deganingizda har bir bolaga 25 kvadrat metrdan bo'lish kerak. Hozirgi paytda mana 158-chi sonli qarorda 5tadan 8tagacha bola bo'ladigan bo'lsa, hozir 3tadan 5tagacha mumkin. Vaholanki shunda ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda ularni o'sha bo'ladigan hojatxonani soni va boshqa xonalar ham ko'rib chiqiladi. Endi juda ham bir quvonarli holki, hozirgi paytda tashkil qilayotgani Milliy gvardiya ham o'zi qarab turgani yo'q. Bularga ularni o'zlarini yordamini ham berishdi. Mana yaqinda Uchtepa tumanida Milliy gvardiyaga topshirilgan uylardan bir butun bir uyini o'sha oilaviy bolalar uyini ochgan oilalarga berildi.
Çünkü Milli Gvardiya xodimlari ham o'zlari ham juda ham xohish bildirishgan. Oilaviy bolalar uyini biz ham ochamiz. Biriktirilishgan ham mehribonlik uylari. Ham biriktirilishgan, lekin o'zlari ham xohishini bildirib o'zligi ham. Hamkasblaringiz orasida oilaviy bolalar bor. Hamkasblarim bor, chunki ular birinchi bo'lib o'zligi qiziqishdi. Chunki jarayonni chekirib ketgan paytda voy men ham xohlardim shunaqa narsam bo'lishi. Chunki bolachalarni ko'rib, ko'zini ko'rgan paytda ayniqsa bizani birinchi o'sha prezidentimiz 2021 yil 28 iyulda bo'lgan selektorlarda birinchi bitta narsani qayd ettiler ki mehribonlik uylarda onalari bor, tarbiyachilari bor, lekin ularga otalarcha g'amxo'rlik qilish kerak. Bu uchun Milli Gvardiya bo'ladi degan paytda o'sha birinchi bo'lib mana Tohirjon borganda, Inomjon mana bizani hamkasblar borganda, bolajonlar otajon deb ularni kutib olishgan. Shuning uchun bu qanaqadir bir sharafli nomni eshitgandan keyin ularni ham mehri tovlanib, hamkasblarim orasida juda ham ko'p o'zini patronatga yoki bo'lmasam oilaviy bolalar uyini ochgan hamkasblarim ham juda ham ko'p. Rahmat Shahnoz opa. Endi bu yerdagi mehmonlarimizga yuzlanmoqchi edim. Dono opa, mana qahramonlarimiz bilan tanishdingiz. Albatta shuncha bolani o'z bag'riga, o'z qanoti ostiga olish ham jasorat, ham mas'uliyat, to'g'rimi? Shu haqida gapirsangiz, xush kelibsiz. Bu shunchalik kuchli mas'uliyatki, buni hech qaysi qonun hujjatida ham, hech qaysi kitobda ham aytib bo'lmaydi. Chunki buni bo'lish, bunaqangi ona bo'lish uchun, bunaqangi ota bo'lish uchun bu juda ham katta mas'uliyatni bo'yniga olish kerak. Masalan, bitta yorqin bitta misol, sen yetim emassan degan filmda tug'ilgan kunligini bilib qolib, urush paytida pul yo'q, o'shanda eshitib qolgandan keyin tikuv mashinasini qo'shniga olib chiqib, o'sha anaqaga qahramonni nimaga farzandga, yetim bo'lgan, asrab olganga dastaxon qilib beradi. Mana qaray, qanchalik bo'tda hozir ham ona bo'lishingiz kerak, ham juda kuchli psixolog bo'lishingiz kerak, ham pedagog bo'lishingiz kerak, ham payt kelganda tarbiyalovchilarni qattiqroq nima qo'lda bo'lishingiz kerak. O'ta kuchli pazanda bo'lishlari kerak, chunki bularni o'sha tarbiyalanayotgan joyida bularda yeb, ichish, yotish hammasi sharoit bo'lgan. Lekin bizani asosiy nimamiz, maqsadimiz nimadi? Bizani maqsadimiz oila va oilada kelajakda vatanimizda baxtli oilalarni bo'lishi. A baxtli oila qachon bo'ladi? O'zini ko'zi bilan ko'rganda, sharoitda bo'lgandan keyingina bo'ladi. Masalan, bitta o'tinchini ko'rishganda og'ir o'tin olib ketayotganda nima qilsan desa, men deydi, shunaqa mehnat qilib topib bolamni baxtli bo'lishga sharoit yaratmoqchiman deydi. Yaxshi deydi, "Sen oting nima? Men otam ham shunaqa qilgan" deydi. Aytadiki, "Sen bolalaring baxtli bo'lmaydi" deydi. Chunki bu inson baxt bo'lish formulasini bolasiga ko'rsatmagan. Ana o'shanchidan bularni bo'yinlardagi eng katta mas'uliyat haqiqatdan bizani jamiyatimizga yetik bo'lgan insonlarni, yetik oila parvar bo'lgan insonlarni yetkazib berish. Mana shu prezident qarorini o'qib chiqqanda, bularga berilayotgan imtiyoz hammasini ko'rayotganda, mana shunchalik otalar sifatida bolalarga, mana shu oilaviy katta bo'lib tarbiyalanadigan bolalarga davlatimiz tomonidan otalarcha ko'rilayotgan mehr muhabbatni ko'ryapmiz. Lekin shu sharoitda bolalar vatan tuyg'usi bilan, oilaga mehr bilan, bir-biriga bo'lgan oqibat bilan katta bo'lishi mana shu ota-onalarning bo'yniga juda katta mas'uliyat. O'shaning uchun ham bu mas'uliyatni bo'yniga olib, mana shu narsani qilaman, bajaraman degani o'zi bu juda ham nima tahsinligi, eng katta bularning mukofoti bu farzandlar 18 ga to'lgandan keyin yaxshi o'qish joylariga kirishi, ularni har birtasi bilan suhbat o'tkazganda bu qaysi hunarga qiziqadi, bu nima qo'lidan nima keladi. Mana men o'zim bilaman, bir ayolni katta davlat lavozimida ishlaydi, lekin viloyatdagi bolalar o'yidagi rus bolasiga doimiy anaqa bo'lib yuradi, qarab yuradi. U bola saksofon chalishni yaxshi ko'rar ekan. Aytadi, o'shani kitoblarini qidirib olib beryapman, o'shanga harakat qilyapman deydi. Ko'ryapsizmi? Bu yerda faqatgina olish, yedirish, ichirish, cho'miltirish, chochiga qarash emas, bu yerda ularni kelajagi uchun, ularni o'zi tegi, ularni o'zini qanaqa hayotiy qiziqishi bor, qo'ldan nima ish keladi? Hunarmandchilik, ertaga katta bo'lgandan keyin oila bo'lgandan keyin bular ham o'zini oilasini tebratib ketish kerak. Ana o'shanaqangi g'oyalarni hammasini katta g'oyani olib, mas'uliyatni olib, ana undan keyingini bu nima 2 haftalik o'qish davosini 2 haftalikdan tashqari men yana bitta taklif qilmoqchimanki, muntazam ravishda yaxshi psixologlar, vrachlar bilaman, nazorat deb yozilgan. Men o'sha anaqani o'qib chiqdim, 345 prezident qarorini o'qib chiqdim. Lekin bu yerda nazorat qilinadigani yo'q. Men taklif qilmoqchimanki, onda sonda bularga o'sha bolalarning o'ziga ham
qiziqtiradigan interaktiv o'quv mashg'ulotlari qilib o'rgatib turish kerak. Chunki bularni baribirim oddiy oilada ko'tib o'tgan kasbga yo'naltirish kerak. Kasbga yo'naltirish kerak. Undan keyin psixologik har xil holatlarda vaziyatlardan chiqib ketish degan sharoitlarga o'rgatish kerak. Ana o'shanchun ham bu yerda o'sha qaror bajarilishiga har tomonlama ota-ona ham harakat qilish kerak va bularni nazorat qilib turuvchilar ham qo'lidan kelgan yordamini berish kerak. Rahmat, ona opa. Bilasizmi, Komola, bunday mehri daryolik, g'amxo'rlik, bag'ri kenglik menimcha faqatgina o'zbeklarda bo'lsa kerak. Bu shajaradan shajaraga, avloddan avlodga o'tib kelayotgan meros aslida, to'g'rimi? Abror aka, marhamat. Yaxshi gapirdingiz. Dono opa bilan birga ishga ham ishlaganmiz bizlar. Mana Dono opa bilan necha yildan beri 30 yildan beri bilaman Dono opani. Bizlar ko'proq o'sha mehribonlik uylariga borardik. Ular bilan bolalar bilan shunday qilib konsert programmalarini qo'yib berardik. Ular bilan uchrashuvlar qilardik, keyin kitoblar tarqatardik, sovg'alar olib borardik. Keyin bir aksiya e'lon qildik. Shu bolalar mehribonlik uylariga deb e'lon qilsak, endi bir tom kitob keldi, ishonasizmi? Shunchalik bolalar yaxshi ko'rishadi bizni xalqimiz. Endi ishonsangiz, 3 mashina qilib bolalar uyiga tarqatdik. Bordik, uchrashdik. Ayniqsa kichkina bolachalar. Faqatgina bir narsaki, ularni ko'zda qandaydir kutish. Ba bir ota-onani o'rnib shunchalik harakat qilamiz. Ko'zga qarasangiz ko'z miltillab turadi. Nimaga deb? Mayus bo'lib turadi. Mayus bo'lib turganini ko'rib turib yuragimiz ezlardi. Yo'q, bugun mana prezidentimizga ming rahmat aytishimizga, tashakkur aytishimiz kerakki, o'zlari 21-chi bolalar uyiga borgandan keyin shu qarorlar qabul qilinib, 145 prezident qarori qabul qilindi. Undan keyin vazirlar mahkamasi 451 sonli qarori bilan mana nizom tasdiqlandi. Nizom asosida hozir nizomda juda ko'p masala belgilab berilganki, biz bunga amal qilishimiz kerak. Lekin shunchalik katta imtiyoz mo'ylamanki, birorta davlatda bo'lmasa kerak. Bizda davlatimizda qaranki, o'sha bolalarni uydagi har bir saqlanuvchi bolalar, tarbiyalanuvchilarga 7 yoshgacha 5 minimal hisoblash, bazaviy hisoblash miqdori. Undan keyin mablag' ajratiladi. Undan keyin 5 yoshdan yuqorigacha 7 bazaviy hisoblash miqdori, 7 minimal. Har bitta bola, tarbiyalanuvchilarga nima deydi? Tarbiyachilar uchun ham alohida. Tarbiyachilar uchun bir minimalni, agar nogiram bola bo'lsa, 1.5 barobar. Endi bitta narsa, ular men o'ylaymanki, o'zini farzanddan ham ko'ra ularga mehr ko'proq berish kerak. Ularni hech qachon kamsitib qo'ymaslik kerak. Ularni farzandim, bolam deb bag'riga bosish kerak. Keyin ular o'sha yerda ahillik bo'lish kerak. Bilamanki, Donapam to'g'ri aytdilar, haqiqatan psixologistga yoki undagi yuridik huquqiy tomondan ham kerak bo'lsa, men bizlar endi niyat qilib qo'ydikki, shu bolalar saqlovchi kim saqlagan bo'lsa, shu uylarga ham borib turib, ularga o'zimizni huquqiy bir yordamlarimiz, maslahatlarimizni ko'rsatib, o'sha bolalar bilan ishlashimiz kerak. Rahmat, rahmat. Zokirjon domla, marhamat, so'z navbat sizga. Muqaddas dinimizda bola asrab olish masalalariga qanday to'xtalingan shu vaqtda istaysiz? Aytishadiki, yetim bolani boshini silasang, uning boshida nechta soch tolasi bo'lsa, har bitta silaganda shuncha savob yoziladi deyiladi muqaddas kitoblarimizda. Bismillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Albatta, bizning dinimiz, muqaddas dinimiz insonlarga mehribonchilik, nafaqat insonlar, balki butun mahluqot mavjudotlarning orasida mehr muhabbat, yaxshilik qilishlikka buyurilgan dinlardan biri. Alloh azza va jalla xosatan bir necha oyi karimotlarda yetimlarga yaxshilik qilishlikni, ularga zulm qilmaslik, ularning haqqini yemaslik to'g'risida juda ko'p oyi karimotlarda marhamat qilgan. Xosatan payg'ambarlik sollallohu alayhi vasallamni mana hayotlarini hammamiz bilamizki, o'zlari yetimlikda o'sgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yetimlik nimaligini bilgan, qiyinchilik, mashaqqatlarni ko'rgan. Rasululloh aytadilarki, agarda kim bir yetimga g'amxo'rlik qiladigan bo'lsa, unga mehribonchilik qilib uni oladigan bo'lsa, men bilan jannatda mana shunday bo'ladi dedilarda, Rasululloh o'rta va ko'rsatkich barmog'ini ko'rsatdi. Qarang, qanchalik bir-biriga yaqin turishligini. Biz hayoti, xoli hayoti yashar ekanmizki, qaysidir bir mashhur kishini, san'atkorini oldiga borib, bir rasmga tushishlik, suratga tushishlik, o'shalar bilan yonida yonma-yon turishlikni o'zimizga bir faxr ko'ramizda. Lekin aslida bizni bu dunyoyimizda o'sha yonida turgan o'sha inson uchun o'sha masalan bizga hech narsa bermaydi biron narsa. Faqat o'zimizga bir ko'zlagan maqsadimizga erishimiz mumkin. Lekin payg'ambarlik sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannatda abadul va abad o'lim bo'lmaydigan, faqat rohat va farog'atda yashaydigan jannatda men bilan mana shundoq bo'ladi dedi. Yetimga g'amxo'rlik qilganga Rasululloh mana shunday marhamat qildi. Boy hadisni juda to'g'ri aytdingizki, kim bir mehribon mehr bilan bir yetimni boshini
silab, unga mehribonchilik qiladigan bo'lsa, unga hali yaxshilik qilgan yo'q, hali moddiy tomondan biron narsa bermadi, faqatgina Alloh senga shunday bir umr beribdi, Alloh taolo senga bir yetimlikni taqdiringa yozgan ekanda deb boshini silasa, o'sha soch tolasi bo'lsa hammasi gunohlar kechiriladi, shuncha bu gunohlarni kechiradi-ya, marhamat qilganlar. Shuning uchun ham albatta mana hozir guvohi bo'ldik, eshitdik, mana akalarimiz, opalarimiz bir yetimlarni boshini silab, ularga mehribonchilik qilayotgan ekanki, bu juda ham fazilat, juda ham savobi ulug'. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qilganlarki, qaysiki bir musulmon xonadoni eng bir fazilisi, eng bir barokatli xonadoni, o'sha xonadonda bir yetim bo'lsa-yu, shu yetimga yaxshilik qiladigan bo'lsa, unga g'amxo'rlik qilayotgan bo'lsa, eng fazilatli, eng yaxshi xonadon. Va xonadonlarning ichidagi eng yomon xonadon esa yetimi bor xonadon, uni tahqirlaydigan, uni xo'rlaydigan xonadon eng yomon xonadondir deb marhamat qilganlar. Shuning uchun qarangki, bizni xalqimiz mana shu musulmonchiligimiz ham dunyoyimiz ham oxiratimiz uchun shunday bir yaxshiliklarni qilayotgan mana shu akalarimiz, opalarimizga minnatdorchilik. Xosatan bu ishlarni, bu mana shu tadbirlarni boshida turgan muhtaram prezidentimizga xosatan tashakkurlar bildiramizki, aynan o'zlari buni tashabbusni ko'rsatdi. Chunki mana shu yetimlarga yaxshilik qilishligi nafaqat qatoy, balki masalan davlat tomonidan shu yaxshilik qiladigan bo'lsa, demak davlatlarning yaxshisi ham mana shu bo'ladi inshaalloh. Zokirjon aka, uzr, suhbatingizni bo'lishga majburmiz. Bizda hozir qisqagina reklama bor, undan so'ng esa fikrlaringizni davom ettirasiz. Shu o'rinda yana bir mulohazani aytmoqchimanki, albatta yetimning haqqi juda og'ir sanaladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadis muboraklarida marhamat qilganlarki, 7 ta gunohi kabiradan saqlaninglar. Xaloq qilguvchi gunohi kabiradan saqlaninglar dedilar-da. Mana shu 7 ta gunohi kabirlarining bittasi yetimning haqqini yeyishlik deya Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Bu yetimning haqqi deyilganda mana davlatimiz tomonidan juda ko'p albatta moddiy tomondan, masalan hozir mana eshitdikki, yana prezidentimiz tomonidan aynan farmonlar chiqarildiki, juda ko'p yengilliklar, ularga masalan o'sha qaramog'iga olgan insonlarga ko'p yengilliklar berilganki, bu albatta mana shu manfaatdan qachonki inson to'g'ri foydalana oladigan bo'lsa, albatta ham dunyo ham oxirat saodatga erishadi. Bizda xalqimizda bir maqol bor, men bu maqolga albatta qarshiman, qo'shilmaymanki, yetim bola asrasang og'zi burning qon bo'lar, yetim agar qo'z asrasang og'zi burning moy bo'ladi deydi. Bu juda ham noto'g'ri fikr. Insonning niyatiga bog'liq avvalo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innamal a'mal bil niyat degan. Amallar niyatga bog'liq. Agarda mana xonadoningizga bir yetimni yaxshi niyati olib, shunga mehribonchilik qiling, Allohning roziligi uchun shu yaxshilik qiling desangiz, uni haqqini ado qilaman desangiz, Alloh taolo sizga shunaqangi barokat beradi. Umringiz, rizqingiz, farzandlaringiz, umuman shu avlod ajdodingizda faqat yaxshilik o'tadi. Agarda o'sha bu maqol ba'zi bir o'rinlarda shu niyati boshqa niyat bilan, masalan qadimda ham bo'lganki, hatto Alloh taolo Qur'oni Karimda ham zikr qilganki, bu to'g'risida yetimni qaramog'iga olib, aka-ukalar masalan vafot qiladigan bo'lsa, ukasi yoki kimdir vafot qiladigan bo'lsa, ularni moliga ega bo'lishlik maqsadda olgangina, faqatgina moliga ega, moli davlatga ega bo'ling, bo'ldi bu bolalarni chiqarib yuboraman degan niyat bo'lgan. U niyatda bo'lgan insonlarni Alloh taolo albatta xorlaydi. Lekin albatta buni haqqini, yetimga mehribonchilik, mushfiqlik ko'rsatganni albatta savobi dunyoda ham oxiratda ham albatta ulkan, juda ulkan savobga ega bo'ladi. Men yana bir bor minnatdorchilik bildiramanki, mana shundoq bir yetimlarni qaramog'iga olib, ularni haqlarini ado qilayotgan va albatta ularga tarbiya berishligi ham o'ziga yarasha juda bir katta hikmati bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kullu mavludun yuladu alal fitra degan, har bir tug'ilgan farzand u fitratda tug'iladi. Ularni tarbiya qiladiganlari uni har xil millat qilib tarbiya qilib qo'yadi deilgan. Endi mana shu zimmasiga olgan, qaramog'iga olgan mana aka-opalarimizga yana bir iltimosimiz ham shu bo'ladiki, qaramog'iga olgandan keyin tarbiya eng katta masala biz shariatimizda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bir hadislar borki, ota-ona farzandiga yaxshi tarbiyadan ko'ra hech qachon bundan ko'proq narsani meros qilib qoldira olmaydi degan. Eng yaxshi merosi bu chiroyli tarbiyasi degan. Inshaalloh shu insonlar bir tarbiyani olib, mana qiz farzandni o'stirishlik, qiz farzandlarni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam do'zaxdan parda degan, jannatga kirishlikka sababchi bo'ladigan degan. Shularni solihah, sojida ibodatli qilib, mana shu el yurt manfaat tegadigan bir qizlardan qilib tarbiyalaydigan bo'lsa, albatta bu kelajagimiz uchun ham, mana shu ota-onalar uchun ham va davru qiyomati alhamdulillah mana shu tarbiyasi olgan insonlar uchun ham eng katta manfaat bo'ladi inshaalloh. Rahmat aytamiz. Marhamat. Chunki O'zbekiston Respublikasi Kasaba uyushmalar federatsiyasi tomonidan har yili bir marta, yiliga bir marta eng yaxshi oromgohlarda, dam olish oromgohlarida tekinga bepul borib kelish,
tuman hokimliklari tomonidan 2 marta eng yaxshi konsert yoki teatrlar tashkillashtirish, undan tashqari sport musobaqalari, to'garaklar hammasi tekinga. Shu bilan birgalikda eng berdi qaranki formal nizomda ketyaptiki, o'sha oilaning farzandlari, o'zining farzandlari ham shularga ichki qo'shilib ketadi. Ha. O'zining farzandlariga shu huquqlarga ega bo'lishga ular. Huquqlarga ega bo'lishi bu juda katta imtiyoz deb o'ylayman. Marhamat, sharofat sizdan fikr bor ko'rinadi. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Yuqoridagi fikrlarni tingladik. Shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tmoqchiman. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Deylik, oilaviy bolalar uyini ochgan tarbiyalovchi ota-onalardan biri uzoq vaqt kasal bo'lganda yoki vafot etib qolganda qanaqa holat vujudga keladi? U bolalarni tarbiyalash, hayotga tayyorlash mas'uliyati kimga yuklatiladi? Bu haqda ham menimcha fikr bildirib o'tsak o'rinli deb hisoblayman. Oilaviy bolalar uylarini ochish to'g'risidagi nizomga asosan tarbiyaga olinuvchi bolalarni ham, tarbiyaga oluvchi ota-onalarni ham huquq va majburiyatlar alohida belgilab qo'yilgan. Tarbiyaga oluvchi ota-onalar bolalarni tinch va xotirjam yashashi uchun kasbiy tayyorgarlikka o'rgatish va shu bilan birgalikda mustaqil hayotga tayyorgarlik jarayonlarini ham olib borish kerak. Uni sog'lom voyaga yetish haqida ham qayg'urish majburiyatlari kabi bir qator majburiyatlar singdirilgan. Shuningdek, tarbiyaga oluvchi oilaviy bolalar uyini ochgan o'sha ota-onalar O'zbekiston Respublikasidagi qonun hujjatlari va xalqaro normalarga asosan javobgardirlar. Misol uchun, bolani o'sha aytaylik, biror bir tazyiq o'tkazish holatlari bo'lishi mumkin. Deylik, bu oilaviy bolalar uyiga 0 yoshdan 18 yoshgacha bolalar olinishi mumkin. Agarda 10 yoshdan oshgan bolalar olinadigan bo'lsa, ularning roziligi albatta so'raladi. Shu bilan birgalikda tarbiyaga oluvchi ota-onalarning o'zlarini farzandlari ham roziligi so'raladi, ularning mustaqil fikrlari ham albatta inobatga olinadi. Bu o'sha shu oilaga qo'shilmoqchi bo'lgan bolalar bilan o'sha ota-onaning haqiqiy bolalar o'rtasidagi muvozanatni iliqlashishiga olib keladigan fikrni debochasi desek bo'ladi. Deylik, fikrim davom ettirmoqchim, deylik, tarbiyaga olgan ota-onalar uzoq vaqt kasal bo'lib qolishdi yoki tasodifan vafot etishdi. Ana shunday holatlarda ushbu tarbiyaga olingan yoki ochilgan bolalar uyi vazifasi boshqa bir ota-onaga yoki vasiylik va homiylik komissiyasi organining qaroriga asosan boshqa bir shaxsga yuklatilishi mumkin. Shuningdek, oilaviy bolalar uyiga olinadigan farzandlar bilan oluvchi ota-onalar o'rtasidagi yoshlar ham qonun yosh doirasi ham qonunchilikda belgilab qo'yilgan. Bu kamida 15 yoshni tashkil etish kerak. Farq. Shuningdek, oilaviy bolalar uyini ochuvchi ota-onalarning yoshlari 35 yoshdan 55-50 yosh oralig'ida bo'lish kerak. Ha, deylik, men hozir 29 yoshman. Menga bu huquq berilmaydi. Endi ushbu oilaviy bolalar uyini ochish to'g'risidagi nizomda o'sha 35 va 50 yoshda belgilab qo'yilgan. Aha, marhamat. Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 158 sonli qarorida albatta shunaqa deyilgan. Lekin mana juda ham yaxshi o'zgarishlar bo'ldiki, O'zbekiston Respublikasi, umuman O'zbekiston insonlarni farovonlikka borgan sari mana insonlarni umri ham uzayib bormoqda. Shuning uchun aynan shu yerda shunaqangi holat qo'shildiki, 30 yoshdan 60 yoshgacha yosh davri uzaytirildi. Chunki aynan takliflarda berilgan o'sha bilasizki, har bir qarorni qabul qilinishida xalqqa murojaat qilinadi. O'sha xalqning eng ko'p murojaatlaridan biz ham mana bolalardan qutildik, uzatdik, uylantirdik. Endi bizga ham bir savobli ishlarga istak paydo bo'ladi. Istak bo'lganda juda ham ko'p. Mana biz oldingi yilda 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi viloyatlar, barcha viloyatlarga borib keldik. Chunki aynan o'sha paytda 16 ta mehribonlik uyi va 4 ta bolalar shaharchasi bor edi. Va shu asnoda biz aholi bilan ham uchrashgan paytimizda ular o'zlarini o'sha fikrlarini bildirgan paytlarda xuddi shu holatlarni aytib o'tishdi. Va yana shu yosh chegara bilan bir qatorda yana bitta imtiyozga ega bo'ldiki, 158 sonli qarorda har bitta bolaga sarflangan sarf xarajatli topshirilardi. Shuni nimaga ana qilding, nima bo'ldi yoki bo'lmasam ularga beriladigan xarajatlar hisobot va tenderda yutib chiqqandan keyingina
xuddi mehribonlik uyini o'zi bo'lib qolyapti-da. Kiyimlar ham, oziq-ovqatlar ham qanaqadir shu holatda. Shuning uchun mana uzoqni ko'ra bilgan muhtaram prezidentimiz shunaqangi qarorlarda shu narsa bo'ldiki, ulardan hech qanaqangi hisobotlarni men olmayman. Undan ko'rasi plastik kartochkasiga har oyning 5-sanasida men tashab beraman. Sizlarning faqatgina vijdoningizga men havola qildim dedilar. Naqadir oqil odamlar. Hozir bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga bir savol tug'iladi. Sizni yosh borasi aytib o'tgan suhbatingizdan kelib chiqqan holda 30 yosh deb aytayapsiz. Deydik, ota 30 yoshdan o'tgan, ona esa 30 yoshga yetmagan. Bunday vaziyatlarda qanday yo'l tutiladi? Endi bu yerda faqat shu yosh chegarasida biz shunaqangi bir xohish inobatga olgan paytimizda shunaqangi holatlarda ochayotgan oilaviy bolalar uyida shunaqangi holatlarda biz agarda o'sha bola bilan bilamizki karantin davri bo'ladi. Ularga kelishib olish holatlarida bo'lgan paytimizda albattaki bu narsalarga imtiyozlar ko'rib o'tiladi. Bu narsada etib o'tiladi. Chunki oilaviy bolalar uyi o'sha ota nomiga ochilgan paytida shu holatlarga inobatga olinadi va ular bemalol shu ishlarni amalga oshirishlari mumkin. Rahmat. Dangizipa gapirmoqchi bo'lib turibsiz, marhamat. Hammani ham umri uzoq bo'lsin-da. Ish qatorida bizani ham umrimiz uzoq bo'lsin. Men hozir o'sha o'shanga ham bir nima berib keting. Ma'lumot, masalan, aytdilar-ku, boshqa oilaga topshiriladi. O'sha rostmi? Yo'q, endi bu faqatgina baxtsiz voqea sodir bo'lsa. Vaholanki sizlarni ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Qo'rqish paydo bo'ldi hozir oxirigacha. Hech ham xavotirlanmang, sizni 7 qizingiz sizni umringizni ziyoda bo'lishiga, sizni qo'lingizni suvga urmasligingizga, hamma ishi qo'lingizdan olganligi yaqol ko'rinishingizdan ko'rinib turibdi, ko'zlaringiz chaqnab turibdi. Umid opa, sizni xursand qiladigan yana bir qo'shimchani aytib o'tmoqchiman. Deylik, siz asrab olgan farzandlarning biri 18 yoshga yetdi, ishga joylashdi, mustaqil hayotga kirishib ketdi. Sizda yana istak bor. Ushbu bolani o'rnini to'ldirish uchun yana siz bola asrab olishingiz mumkin. Bu har ehtimol, yuqorida aytib o'tgan qo'shimcham, har ehtimolga qarshi bu hayot, hech kim hech narsa deya olmaydi, aytib bo'lmaydi, lekin hammani umri uzoq bo'lsin. Bu yaxshi niyat tilaymiz hammaga. Lekin bolalar sonini yana ko'paytirishingiz mumkin inshaalloh. Nigora opa, marhamat. Mana shu yerda o'zida ham mana mehribonlikka olgan bitta oilamizni qanchalik bolalariga mehr ko'rsatishini, qizg'onishini, shu gapni reaksiyasini, ta'sirini ko'rib turibmizda. Aslida mana shu mehribonlik uydan olinayotgan, uyga qabul qilinayotgan, tutingan ota-onalarga o'tayotgan farzandlar bilan ya'ni ota-onalikka da'vogar bo'layotgan ota-onalar bilan mana 2 haftalik o'quv darslari olib borilayotgan bo'lsa, qanaqa qiyin bo'lmayapti ular bilan ishlash, Nigora opa? Bilasizmi, shunaqangi savollar mana o'zlaring o'tirishibdi aytishsa, mana shu bugun ham darsda shunaqangi bir o'zlari kutmagan dars darajada darsni belgilangan mavzuni shunaqangi chuqur hayotiy misollar bilan o'zlari duch kelayotgan muammolar bilan bahsli tarzda ketyapti-da. Bugun o'zida ham mana ikkita ketma-ket darsimiz bo'lgan bo'lsa, o'rtada hattoki tanaffus qilishni xohlashmadi. Odatda bitta darsi 80 minut bo'lgandan keyin tanaffus qilaylik degan e'tirozlar bo'lsa, bu shunaqa auditoriyaki o'zingiz ham berilib ketasiz. Maza qilib dars o'tasiz, chunki bir-biriga yordam bergan, birini savol ikkinchisi to'ldirgan, agar u yerda qiynaladigan joy bo'lsa, keyin to'xtalgan. Ular niyati chindan xolis, ezgu va chin dildan xohlayotganlarini bildirib turishibdi va o'z o'rnida mutaxassis sifatida biz ham shu narsani aytyapmizki, mehribonlik uydan o'ziga farzand qilib farzandlariga qo'shayotgan ota-onalarda juda katta yuk, mas'uliyat, aytaylik bedor tullar, uni o'sha ruhiyatiga kira olish, mayli uni moddiyotini qilib berardi, kiyim-kechagini qilib berar, oziq-ovqatini qilib berar, uy joyini yotoq joyini qilib berardi. Eng qiyin masala bor bularni oldida. Ularni xarakteriga tushaladimi? Ularni psixikasini o'qiy oladimi? Ularni temperamentini anglay oladimi? Har bir bolani dunyosiga kira oladimi? O'sha dunyoning ichida ota-ona obrazini yarata oladimi? Mana shu qo'rquv bularda bor. Men hali qanday bo'ladi, birlashib keta olamanmi? Bolalarim qatorida bola qilib, vaqt kelsa o'z farzandimiz bilan til topisha olmay qolamiz. Va yuqorida aytilgan fikr, masalan, farzandlarda tarbiya topayotgan farzand kutilayotgan farzandga nisbatan e'tibor ko'proq bo'lgani uchun undan keyin farzand qabul qila olmasa negativlar paydo bo'ladi-da. Rad etish, o'zini ukasini yomon ko'rish, qanaqadir ota-onasini qizg'onish bu bitta ota-onaning farzandlarida. Kelishuv rashk masalasi haqida xurishda post fikrlaringizni bildirsalar ham kasbingiz, chunki vaqtimiz kam, hammadan fikr olish kun ko'rishimiz kerak. Marhamat. Bilasizmi, farzandlarni asrab olgandan keyin, qaramoqqa olgandan keyin oila
oilada o'zaro o'z farzandlari bilan asrab olingan farzandlar o'rtasidagi mana shu mehr rishtalarini ulash o'sha ota-onaga juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Shu o'rinda, bilasizmi, bir podshohdan podshoh o'z xizmatkorlaridan so'rabdi. Dunyodagi eng lazzatli bo'lgan bir taomni keltiring deb. Xizmatkorlar, vazirlar, ayollar o'zaro maslahatlashib, yurak bilan tilni olib kelishibdi. Uni yebdi, tanovul qilibdi, juda ham shirin, rahmat topdinglar. Lekin endi menga bu dunyodagi eng bemaza bo'lgan bir taomni keltiring debdilar. Podshoh olam va yana ayollar, vazirlar o'zaro maslahat qilib, yana yurak bilan tilni olib kelishibdi. Menga eng lazzatlisi ham, eng bemazasi ham shu deb olib keldinglar. Bunda nima uchun bunaqa bir tanlov qildinglar deilganda, podshoh olam, insonning yuragi qanchalar toza bo'lsa, pok bo'lsa, ana o'sha eng shirini, eng lazzatlisi bo'lib tilga ham yurakdagi chiqadi. Insonning yuragi kirlangan bo'lsa, qalbi kirlangan bo'lsa, ana o'sha kir yurakdan tilga ham mana shunday nojoiz so'zlar chiqadi. Shuning uchun ham eng shirini ham, eng bemazasi ham yurak bilan til deyilgan ekan. Mana shu farzand asrab olgan ota-onalarimizga eng avvalo mana shu studiyada o'tirgan ota-onalarimizga ham yuraklari, qalblari keng, bir mehri daryo bo'lgan insonlarki, mana hozir ko'rib turibmiz, nimaga boshqaga beradi deb talashib ketyaptilar o'z bolasida. Nima uchun unaqa bo'ladi? O'tira olmadilar. Men kuzatib o'tiribman, o'tira olmayaptilar. Ilohim, mana shu chin ota-ona sifatida asrab olgan, qaramoqqa olgan farzandlari o'z farzandlaridan ham a'lo darajadagi mehr berishsin. Ularni oldiligida eng katta turgan vazifa mana shu bolaligi nima yetishmagan, baxt hissi yetishmagan, mehr yetishmagan. Mana shu mehrni, baxtni yetkazib berib, butun olamda mana shu farzandlarni kamolga yetib o'zini kasbini yetuk mutaxassisi bo'lib, kelajakda o'z chin ota-onalardek ko'rib, chiroyli bir baxtni ham ulashsin. Ziroki bu hayot bumerang. Nima bersak, shuni olamiz. Rahmat, Xo'jida pap. Yana bir qahramon insonlarimiz o'tirishibdi. Hozir Bobur Xo'ja studiyamizda. Bular Yangi yo'l tumanidan kelishgan. Bular kichkintoy bolalar uyida faoliyat yuritishadi, tarbiyachi bo'lib. Mana bir hozir hamma farzandlarni o'z va begona bolalarni o'z bag'riga olayotgan bir payt, afsuski, o'z farzandidan voz kechayotganlar ham bor. To'g'rimi, Aygul opa? Assalomu alaykum. Men hozir tan berdim sizga. Men ta'zim egaman avvalambor. Havasim keldi. Men tarbiyachiman deb o'zimni ishimdan o'zim faxrlanib yurardim. Yo'q. Endi adashgan ekanman. Men avvalambor shunaqa mehribon ota-onalar ko'paysin, onalar ko'paysin. Bizning mehribonlik uyimizdagi bolalar faqat onaga zor. Ona bo'lsa ular baxtli inson bo'lar. Ular ona degan so'zdan kuch oladi. Biz ularni bir daqiqa bag'rimizga bosishga vaqtimiz bor. Chunki bizning qo'limizda 10 ta, 15 tala bola bo'ladi. Uni hammasini quchoqlab o'tira olmaymiz. Chunki bir kuni bittasiga, bir kun bittasiga bag'rimizni ochamiz. Hamma bolalarimizga ilohim sizga o'xshagan onalar, mehribon ota-onalar yo'liqsin. Hamma bolalarimiz sizdagi onalarni mehriga zor, sizdagi onalarga yetishsin ilohim. Shunaqa baxtli oila bo'lsin. Qizimizning yuzidagi baxtni ko'rib, men juda ham xursand bo'ldim. Juda ham xursand bo'ldim. Hamma bolalarimizga sizga o'xshagan ona nasib qilsin. Biz pedagogmiz, faqat tarbiyalaymiz, faqat ta'sirdilar hozir. Rahmat. Sizlarga ham kattakon rahmat. Mavzusidan kimda qanday fikrlar bo'lsa, Shahnoza bor edi. Mana hozir yosh chegarasi holatda bolalarni 0 yoshdan 18 yoshgacha olish mumkin deyildi. Lekin mana hozir oilaviy bolalar uyi bilan bizni o'qitish ishlari bilan birgalikda hali aytib o'tildi-ku, yana davom etsa. Albatta davom etadi bu. Biz ular bilan birgalikda o'sha ularni taklif istaklari bo'yicha treninglar, ular bilan maslahatlar amalga oshiramiz. Lekin to'g'risini aytaman, shu 18 yoshdan keyin bolalaringizni berib yuborasizmi endi? Ular endi mustaqil hayotda. Ular endi uchirma bo'lib ketadi. Davlat tomonidan ularga uy beriladi, o'zini pullari, boshqa-boshqa holatlar beriladi. Deganda, yo'q, mayli uy bo'lsin, joyi bo'lsa, u o'ziga, lekin men bolamni hech qachon berib qo'ymayman degan shu ota-onalarni biz
bildirgan fikrlarni ham aytamiz-da. Mana shu yerda yana bitta narsani ta'kidlab o'tib ketishim kerak. Milliy gvardiya tomonidan mehr daftari elektron platformasi tashkil etilgan. Bilamizki, har doim o'sha 18 yoshda bo'lmagan paytlarda, biroz cho'zilib qolgan paytlarda shu narsalarga e'tibor etildiki, 30 yoshgacha bo'lgan davrda ularga kerakli bo'lgan qo'llab-quvvatlash ishlarini albatta Milliy gvardiya tomonidan bu narsalar amalga oshirilib boriladi. Rahmat Anvar aka. Foydalanib men ham hozir minnatdorchilik bildirib qo'ymoqchiman, chunki bu bolalarni oldingiz deganingizda bo'ldi, bola sizning uyingizga bordi, bo'ldi masaga. Milliy gvardiya xodimlari hamda hokimiyat hamda shuba rahbarlari kelib, har oyda kelib bizga bilan gaplashib, bolalar bilan gaplashib, nima muammolar bor, bolani berishdi, bo'ldi bo'lmadi. Mana baraka topsin. Har nimada mana Tohir aka ham telefon qilib turadilar bu yoqda. Akmal aka, Anvar aka degan Milliy gvardiyani rahbariyati bor, bizga telefon qilsa bitta da olishi, mana maktabda muammolar bo'ldi, bitta da xalqi berishdi. U bolani berib yuborishdi, bo'ldimiz, har oy xabar olib, kerak bo'lsa mahalla ham, boshqa hokimiyat mana kecha ham kelib ketib, bolalar bilan suhbatlashib, qanaqa senga yangi uy, qanaqa ota-ona senga yoqdimi deb har oyda xabar olib turishdi, bizdan ham, bolalardan ham xabar olib turishdi. Buning uchun davlatimizning rahbariga hamda Milliy gvardiya hokimiyatiga minnatdorchilik bildiramiz shu ota-ona sifatida. Rahmat, e'tiboringiz uchun. Rahmat. Rahmat aytamiz. Aziz yurtdoshlar, bizga ajratilgan daqiqalar shu fursatlarda sekin-sekin o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Farzand oliy ne'mat, ularning tarbiyasiga, taqdiriga befarq bo'lmaylik. Mehrli, bag'ri keng insonlar saf kengaysinki, toki hech bir bola yetimlik azobini tuymasin. Zero davlatimiz e'tibordan ham xo'rligidan hech bir bola chetda qolmaydi. Bu gap chiqdi tok shousida, yana keyingi diydorga qadar omon bo'ling aziz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.